Moshinamga hammani havasi kelyapti, lekin xitoyliklar bitta narsasini kam chiqarib qo'yganda. Qara, telefon qo'yadigan joyi yo'q. Anavi holderlar bo'lardi, magnitli, MagSafe'mi? O'shandan bo'lsa shunaqa nok turib berardi. Magazindan olib chiqib desam, yonimda pulim yo'q edi. Agarda senda bo'lsa olib chiqib turinglar og'ayni, keyin berib yuboraman. Sanda qachon naqd pul bo'lgan? Shundoq mashinalaring bor, shundoq bizneslaring bor. Doim yoningda naqd puling yo'q. Yur, bo'pti, o'zim olib beraman. Mana o'rtoq, ikkita oldim. Bittasi sanga, bittasi akam so'rovdi, akamga beraman. Mabodo o'rtoqlaring so'rasa berib yubormagin. Kerak bo'lsa, mana Premli do'konda kelib olsa bo'ladi. Sifatli aksessuarlar bor ekan. Buni internetdan so'rasachi, dastavka bormi? Ya nima degani o'rtoq bu? Dastavka butun O'zbekiston bo'ylab bor. Ko'rdinglarmi holderi zo'rligini? Agarda sizlarga ham ushbu mahsulotlarimizdan kerak bo'lsa, Premlida hozir katta aksiyada, faqat soni chegaralangan, narxi bo'lsa atigi 39 mingdan butun O'zbekiston bo'ylab dastavka mavjud. Hozir pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib turib buyurtma berishingiz mumkin.